Kecha o'zim pishirganman 130 kilo osh. 10 tonna osh qilishimiz ham mumkin yoki 15 tonna osh qilishimiz ham mumkin. Buxorocha osh. Ko'plar kunjutli yog'dan qilmaydi. Hayotingizdagi eng mazali oshni eslaysizmi? Eslayman. Kecha o'zim pishirganman 130 kilo osh. Shu yodimda hali kechagisi. Ma'lumot beringchi. Ha? Qanaqa osh edi u? Suzma osh, Xorazm suzma oshi, voha oyoqlaridan pishgan. 130 kilo osh. Ha, davlat tadbiri bo'ldi hokimiyatni. Mana Shuni ham. eng mazali osh o'sha. Ha, shu kechagi hali yodimda o'tdi-da shu. Bugungi ham yaxshi bo'ladi deb umidamiz, xudo xolasa. 9 tonna osh. Xudo xolasa shirin bo'ladi deb umidamiz. Shu ustozim aytgandek, kechagi oshni eslab turibmiz hozircha. Uni oldingilar ham xudoga shukr shirin bo'lib kelgan bizga. Ha? Ha, ustozimiz bilan birga oshda edik, shunday edik-da biz. Ha? Bunda benim şurada yansıma. Hayotingizdagi eng mazali oshni eslaysizmi? Ha, eslaymiz. Kecha pishirdik shu ustozimiz bilan birga 130 kilo osh pishirganmiz. Eng shirini shu bo'lgan. Endi bu ham shirin bo'lib chiqishini ishlaramiz. Ungacha yeb ko'rmagan. Ugachaga pishirganmiz, yeganmiz. Kunda pishiramiz biz osh biz. Xorazmning eng oldi oshpazlarimiz-ku. Biz kunda oshdamiz. Endi siz aytdingiz-ku qachon deb. Shu ertaga kecha yedik. Endi bugun buni yeb ko'ramiz. Biz ko'pincha Xorazmcha suzma osh pishiramiz. Faqat voqa yog'iga. Sog' bo'lasiz. Eng mazali osh. Juda ham ko'p oshlar yeganman, to'g'risini aytsam. Eng esda qolarlisi qaysi bo'lgan? Qarang, eng esda qolarlisi har yili bo'ladi. Masalan, hozir meni yegan oshim men uchun esda qolarli bo'lishi mumkin, lekin 1 yildan keyin 10 tonna osh qilishimiz ham mumkin yoki 15 tonna osh qilishimiz ham mumkin. Lekin shu 15 yillik tajribam davomida albatta hamma uchun o'zini onasini oshi shirin deb bilinadi. Lekin mana Toshkent shahrida birinchi marta 8 tonna osh qilganimizda o'shani mazasi hali ham esimda. Xudo xohlasa har gün Har kun osh. Xudo bir gün ma berar. O'ldirsa ham osh o'ldirsin. Avo. Mana Yo'q, hali buni yeb ko'rmabsiz. Hozirgacha tanovul qilgan. deb bir zamonlarga yeb ko'rib, ma'lumini aytamiz xudo xohlasa. Yo'q, hozirgacha yeb ko'rgan oshlaringizdan qaysi biri esda qolarli bo'lgan? Ha, palov. Qachon yegan edingiz? 2 kun burun yedim. Akşam yedim-da. Albatta ha, bu meni buvijonim qiladigan oshlari. Bilmayman, men uchun eng mazali osh balkim shu sevgi bilan qilib beradilar har doim, mehr bilan. И, наверное, то, что kunjutli yog'dan qiladilar. Balkim shu uchun shunaqa mazali chiqadi. Oxirgi marta qachon tanovul qildingiz? Afsuski, уже ancha bo'lib qoldi. Ancha. Undan keyin mazali osh yemaysiz. Endi tam qo'shnilar ham beradi, tam qayerdadir o'tirishlarda ham yeysiz, lekin baribir ham yoshligida и ko'plar kunjutli yog'dan qilmaydi. Eslasam kerak, ha, eslayman. Qachon yegan edingiz? Qayerdan? Ikkita damanda eng mazali osh, bittasi oyim qilgan osh, bittasi o'zim qilgan osh. Qanaqa turdagi osh bo'ladi? U Buxorocha osh. Eslayman. Top 3 talik aytsam ham bo'ladi. Kamolon osh, Beshqozon, aynan Teleminora filiali va Oloy bozorining orqasida oshxona bor, Zig'ir osh degan. O'sha yerda agar toplik qo'yadigan bo'lsak, o'sha nima, Zig'ir osh nomer 1, Kamolon 2-o'rinda, 3-o'rinda Teleminora, Beshqozon. Qachon oxirgi marta tanovul? Kechagi osh yaxshi edi, Xorazm osh. Eng mazali osh. Men hozir Toshkent to'y oshini yaxshi ko'raman. Har safar yeganimda maza qilaman. Men uchun eng yaxshi osh bu Toshkent to'y oshi. Qachon yegan? Oxirgi martami? Oxirgi marta bir hafta bo'ldi, o'rtoqlarim bilan borib, maza to'y osh yedik. Albatta, osh bu O'rta Osiyo xalqlarining milliy taomi hisoblanadi va osh har bir xalqda har xil tayyorlanadi. Eng yaxshi ko'rib iste'mol qilgan oshim bu albatta onam tayyorlagan osh birinchidan, ikkinchidan esa
Toshkent milliy oshi juda ham yoqadi.